Assalomu alaykum azizlar, kanalimizning hurmatli obunachilari. Bugungi sotuvga chiqqan joyimiz Urganch shahrida 100 kvadrat metr bo'lgan под ключ remontdan chiqib turgan ichini jihozlari bilan birga sotuvga chiqqan joyimizni birga ko'rib tanishib ketamiz. Orientirimiz Raycenter Parnik ko'cha. So'ng Uzgazyo'l заправка ni orqa tarafida Fayz magazinning yonida shunday chiroyli joyimiz sotuvga chiqdi azizlar. Uyimizning oldida 7 metr haddan tursa qizil chiziqqa kerilgan kanalizatsiyalar chiqqan, eshiklar, statsiyalar qilinib turibdi ko'rib turganingizdek. Gaz, suv, свет, marshrut transportlardan umuman muammosi yo'q. Gaz uchuvchi ham, свет uchuvchi ham o'tib turibdi. И konditsionerlardan qo'yib qo'yibdi, lafazatlarni troneterlarni qilib qo'yibdi azizlar. Girish eshiklarimiz zamonaviy yarma temir eshiklardan ichkari bilan ko'rib tanishib o'tib ketamiz. Orientirimiz ham, местоположение si ham zo'r, aziz yurtdoshlar. Bismillahirrohmanirrohim deb обзор imizni boshlaymiz, azizlar. Kelgan oyoq tellarimiz laminat pollar qilinib turibdi. Полный нов turgan olsangizlar, hamma narsasi только bir vajaga ketadi. Mana shu yerda детский shkaf bor ekan, shu детский shkafini oladi. Qolgan narsa hamma narsasi qoladi, azizlar. Kirgandan dalanimiz 3:30 8 8,5 metrlar chiqadi uzunasi. Ikkinchi etajga chiqish лестница larimiz devorlar mo'sha bo'ylab qilinib turibdi. Akvareatorlar uy issiq bo'lishi uchun ikkisini tashlab ketganlar, azizlar. Ko'rib turganingizdek. Kirgandan chap tarafda двухконтурный котёл imiz, стенный котёл larimiz, stabilizator, reduktor, hamma narsasi tayyor. So'ng konditsionerni ham aytib o'tib ketdik, konditsioner ham bor. Bu yerda вешалка lar ham bor ekan. Yana so'ng chap tarafda раковина miz, зеркала larimizni qo'yib qo'ydilar. И kafelar qilinib turibdi. Hech narsasidan muammosi yo'q. Dokument 100% tayyor. Narx ham arzon narxda. Azizlar, shoshilib qolamiz, bundan joy chiqmaydi hali. Televizorlari, hamma narsasi bor. To'g'ri kelib ko'rpa to'shagingiz, посуда ngizni olib kelib yashayverasizlar. Uyimiz issiq, oyoq telar laminat pollar qilinib turibdi. Лестница miz tenda miyda chuda qo'yish uchun место ajratib ketganlar. Yerimiz oshxonamiz, oshxonamizni ko'rib turibsizlar. Кухонный mebellarimiz fartuklar qilingan, gaz plitamiz toza. Вытяжка lari, azizlar, kir yuvish mashinasi, pechkamiz, холодильник imiz, nov so'rasangizlar oilamizda hamma narsasi bor, tayyor. Под ключ. To'g'ri to'lqa kelib yashash kerak. Eshiklarimiz qayta uslubida eshiklarimiz, oyoq teri devorlarimiz санузел ni kafelar qilinib turibdi. Душевой qilingan, unitazimiz bor. Azizlar, zo'r. Akvaradiyatlarimiz tashlab ketilgan bu yerga. Bog'chasi, maktabi yaqin, azizlar. Liniyamiz sal yurtsangizlar 13-liniya, bu yon tarafiga yurtsangizlar 28 marshrutlar yurib turibdi. Yerimiz bog'imiz, bog'imiz ham katta qilingan. Xohlasangizlar зеленый zona tepalik bir spa qo'yib yozni kuni o'tirmoqqa zo'r место da, azizlar. Shoshilamiz, срочный sotuvga qo'yilgan joyimiz. Esa ikkinchi etaj bilan tanishib chiqamiz. Bu yerimizda dalanni потолок lar натяжной qilinib, chiroyli qilib qo'ydilar. Лестница larimiz ham baland emas. Ikkinchi etajimizni azizlar mo'sha bo'ylab qilib, eshiklarimiz qayta uslubida eshiklarimiz zo'r qilib chiroyli fayzli joyimiz. Chap tarafda спальня miz, o'ng tarafda zalimiz bo'ladi, bu tarafda спальня miz. Oyoq taxta pol qilingan, натяжной потолок qilinib turibdi, mo'sha обой lar. Akvaynamiz bog'ga qaragan jalyuzalarimiz bor, akvaradiatorlarimiz, подоконник lar, hamma narsasi bor. Bu yerda termos ham bayram ko'rib turganlaringizdek. Tayyor, azizlar, to'g'ri to'lqa yashash kerak. Keling, ko'ring, sotib oling, taklif qilib qo'yamiz. Bu yerimiz zalimiz. Zalimiz ham ko'rib turibsizlar. Chiroyli pardalarimizni qo'yib qo'ydilar, akvaynamiz ko'cha qaram, akvaradiatori, подоконник lar ham bor bu yerda. Mo'sha bo'ylab qilinib turibdi, gilamlar to'shalgan, taxta pol qilinib turibdi. Потолок larimiz натяжной qilingan, chiroyli shkaflarimiz, azizlar. Nima yerib turgan hammasi qoladi, yurtdoshlar. Orientirimizni yana bir aytib ketamiz. Uzgazyo'l заправка ni orqasida 100 kvadrat metr bo'lgan yevroremontdan chiqib turgan jihozlari bilan birga sotuvga tayyor joyimizni обзор ini qilib turibmiz, azizlar. Hech narsasidan muammosi yo'q, tayyor, to'g'ri kelib yashash kerak. Narxini aytib o'tganimiz, azizlar, narxi 420 million so'm, kelishib qaytib beriladi narxda. Ko'ring, sotib oling, azizlar, taklif qilib qo'yamiz. Ekranda nomerlarimizni qoldiramiz. Tushunmagan yerlaringiz bo'lsa telefon qilsangizda kelib ko'rsatib, tushuntirib beramiz hammasini. Hech narsasidan muammosi yo'q. Hammaga ro'za Ramazon oyi muborak bo'lsin deymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.